qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan avtomobil ehtiyot qismlarini o'g'irlash bilan bog'liq jinoyat fosh etildi tafsilotlarga ko'ra shahrisab shahar kamolot mahallasida ko'chada turgan kobalt rusumli avtomashinani to'rt dona jami narxi besh million sakkiz yuz ming so'mlik shinasi va g'ildirak diski hamda shahrisab shahar xabarlik mahallasidagi uyning orqasida turgan lacetti rusumli avtomashinasining ham sakkiz million uch yuz ming so'mlik to'rt dona g'ildirak disklari yashirin ravishda o'g'irlab ketiladi oradan uch kun o'tib esa shahrisab shahar turon mahallasida uyning tashqi qismida turgan kobalt rusumli avtomashinani uch dona kitob tumani guliston mahallasida ham ko'p qavatli uyning oldida turgan spark rusumli avtomashinani to'rt dona va kitob tumani makrid mahallasi hududida turgan kobalt rusumli avtomashinaning uch dona g'ildiragi yashirincha yechib olinib o'g'irlanadi qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi va shahrisab shahar hamda kitob tumani ichki ishlar bo'limi tezkor xizmati xodimlari tomonidan mazkur jinoyatlarni fosh etish rejasi ishlab chiqiladi o'tkazilgan tezkor tadbirlar voqea joyidan olingan daliliy ashyolar natijasida o'g'irlik jinoyatlarini shahr shahar va shahrisab tumanida yashovchi bir guruh shaxslar sodir etganligi aniqlandi ushbu shaxslarga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz oltmish to'qqizinchi moddasi uchinchi qismi a bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib surishtiruv ishlari olib borilganda jinoiy guruh a'zolaridan biri o'g'irlangan shina va disklardan to'rt donasini boshqaruvdagi avtomashinaga qo'yib olgani va qolganini qarshi shahrida xaridorga o'n bir million besh yuz ming so'mga sotganligi aniqlanib mazkur shina va disklar protsessual tartibda hujjatlashtirildi olingan hozirda jinoiy guruhning barcha a'zolari o'zbekiston respublikasi jinoyat protsessual kodeksining ikki yuz yigirma birinchi moddasi tartibida ushlanib qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan